Tadbirkorlik. Mazkur sohaning mamlakat iqtisodiyotida tutgan o'rnidan kelib chiqib, uni qo'llab-quvvatlash mexanizmlari tobora takomillashtirib borilmoqda. Vazirlar Mahkamasining 2022-yil 11-maydagi qarori bilan Mahallabay ishlash va tadbirkorlikni rivojlantirish agentligining aholini tadbirkorlikka jalb qilish jamg'armasi mablag'lari hisobidan subsidiyalar ajratish tartibi to'g'risidagi nizom tasdiqlangan edi. Hozirgi lavhamizda mazkur nizomning Toshkent va Surxondaryo viloyatlaridagi ijrosi hamda natijalari xususida so'z boradi. Qo'h ishlab chiqarish yoki qishloq xo'jaligi, hunarmandchilik, chorvachilik bo'ladimi? Qay bir yo'nalishda o'zimni sinab ko'raman degan fuqarolarga imtiyozli kredit, subsidiyalar ko'lami keng. Ahamiyat bering. Endi xorijdan qaytgan mehnat migrantlari qishloq xo'jaligidagi shirkat xo'jaliklari ulushdori bo'lish uchun subsidiya olishi mumkin. Bu hukumat qarori bilan Mahallabay ishlash va tadbirkorlikni rivojlantirish agentligining aholini tadbirkorlikka jalb qilish jamg'arma mablag'lari hisobidan subsidiyalar ajratish to'g'risidagi nizomda belgilab qo'yildi. Shuningdek, unga ko'ra issiqxona qurish, sug'orish vositalari va ko'chatlarni xarid qilish, hunarmandchilik uchun dastgoh sotib olishga 810 mingdan 810.1 million so'mgacha subsidiyalar beriladi. Mazkur subsidiya turlaridan ishsiz, band bo'lmagan aholi foydalanishi mumkin. Shu jumladan O'zbek ipak sanoat hamda yaylov xo'jaligi uyushmalariga a'zo bo'lgan tadbirkorlik subyektlari ham foydalanishlari mumkin. Yangi yo'nalishdagi subsidiya turlari ham joriy etilgan bo'lib, ular asosan hunarmandchilikni rivojlantirishga keng e'tibor qaratilgan. Shuningdek, baliqchilik yo'nalishi bo'yicha ham o'quv kurslari tashkil etilishida o'qish xarajatlarini qoplab berish uchun ham beriladigan subsidiya turlari joriy etilgan. Ushbu subsidiya turlari uchun byudjet mablag'lari hisobidan 2022-yilga 400 milliarddan ko'proq pul ajratilgan. Hozirgi kun holatiga 9 mingdan ziyod aholidan murojaatlar kelib tushmoqda. Mana shu murojaatlardan 2,5 mingtasi hokim yordamchilari tomonidan ijobiy baholanib, tavsiyalar berildi. Toshkent viloyati joriy yilning shu kuniga qadar subsidiya mablag'lari hisobiga asbob-uskuna sotib olish uchun 4.5 milliard so'm ajratildi. Natijada 1000 nafardan ziyod aholi bandligi ta'minlandi. Mansur Jalolov tadbirkorlikni yo'lga qo'yayotganidan xursand. U 33 millionlik subsidiya evaziga intensiv usulda baliq yetishtirishni yo'lga qo'ydi. Men o'zim bir ozroq o'zim uchun ochmoqchi edim. G'oya bor edi, ozroq xalqqa berilayotgan imkoniyatlar tomonidan o'shandan foydalanib mana hozirda kichkinagina baliqxona qildik. Dekabrlarga tutamiz baliqni. O'sishi yaxshi nihoyatda. Kelajakda faoliyatim endi Alloh nasib bu tomondan yana bir ikkita hovuz qurish uchun buni kengaytirish yana. Shukurovlar oilasi esa bedanachilik faoliyatini yana qayta tikladi. 2 oy avval 28 millionlik subsidiya ajratilgan edi. Bugun natija yomon emas. Oila konveyer usulida bedana boqib, tuxumidan kuniga 1,5 million, go'sht mahsuloti sifatida esa oyiga 5 millionga yaqin foyda olyapti. E'tiborli jihati bu tashabbusga qo'ni-qo'shnilarning ham qiziqishi ortgan. Natijada mahallada kooperatsiya usulida faoliyatni kengaytirish rejalashtirilmoqda. Oilaviy daromadimiz yaxshi. 3ta aka-uka, 4ta batmiz. Shu binaning kuniga 3 mingta tuxumlar chiqadi. Shuni daromadi 1,5 million so'm daromad qilamiz kuniga. Ancha sir-asrorlarni bilib oldik. Kelgusi yillarda shu kattartiramiz ancha. Boqsa bular ekan. Ko'chamizda 60 ta xonadon bor. 60 ta xonadondan hozirgi kungacha bir 10 tacha fuqaro o'sha mana shu bedanaga qiziqib, kooperatsiyani yo'lga qo'ymoqchimiz. Ya'ni har bitta xonadonga 200 tadan bedana bergan taqdirimizda ham kooperatsiya asosida 100 tasi tuxum berganda ham kuniga 50 ming so'm daromadi bor. Oqqo'rg'onlik Ahilbek Koriyevga 7 million so'mlik subsidiya hisobiga motokultivator berildi. U endi oilasiga naftek ishidan xursand. Yoshlar daftarida turardim. Yoshlar daftarida turganda mana endi menga motokultivator berishdi. Qo'shnilarimiz mana shunday motoblokdan foydalanib, sotig'ini 30 ming so'mdan haydardi. Men ham qiziqdim, mana motoblokli bo'ldim. Endi xudo xohlasa oilamga yordam beraman degan umiddaman. Surxondaryo viloyati misolida mavzuni davom ettiramiz. Shu yil hisobiga 875 nafar aholi 3 milliardga yaqin subsidiya hisobiga ishli bo'ldi. Ro'zg'origa daromad keltiryapti. Ostona Glamchi klasteri tomonidan Termiz tumanidagi 9 ta, ya'ni Orol, Haqlabod, Do'stlik, Joyjang Qahramon, Bunyodkor, Yangi Yer, Yangi Hayot, Qizilqum mahallalaridan 87 nafar xotin-qizning kooperatsiya usulida bandligi ta'minlanmoqda. Ularga dastgoh sotib olish uchun 2 million 700 ming so'mdan subsidiya berildi. Ayni kunlarda o'quv jarayonlari olib borilmoqda. Gilam to'qishda o'rganish uchun o'quv kursiga kelganman. Gilam to'qishda asosan sabr-toqat bo'lish kerak.
Men 3-4 gün ichida bitta galamda bitkazaman hozir o'zim. Qo'l mehnati bo'lganligi sababli bularni eksportga yo'naltiramiz biz. Kelgusidagi rejalarim yana shu sohani yanada rivojlantirib ko'p shogirdlar chiqarmoqchiman. Ana shunday aholi turmushi, oilalar farovonligi yo'lidagi davlat g'amxo'rligi, hokim yordamchilarining to'g'ri tanlovi, harakatchan fuqarolarning ishbilarmonligi, albatta bu samarali uyushqoqlik yanada keng faoliyatga zamin bo'ladi.